kunning muhim va dolzarb yangiliklari bilan bugungi yangiliklar kanali o'z ishini boshladi 2 sentyabrdan maktablar ochilishi haqidagi xabarlar asossiz so'xda 3000 ga yaqin abituriyent oliy ta'lim muassasalariga kirish imtihonlari uchun ro'yxatdan o'tdi namanganda kelinini urgan qaynotaga nisbatan jinoiy ish qo'zg'atildi farg'onada unashtiruvi bekor qilingan yigit sevgan qizining uyini yoqib yubordi toshkentda o'z farzandining murdasini yoqib yuborib so'ng uning yo'qolganligi haqida xabar bergan ayolga sud hukmi o'qildi 2 sentyabrdan maktablar ochilishi haqidagi xabarlar asossiz ijtimoiy tarmoqlarda maktablarning qachon ochilishi ma'lum bo'lgani haqida turli xabarlar tarqaldi xalq ta'limi vazirligi mazkur xabarlar asossiz ekanini yakuniy xulosa maxsus komissiya tomonidan chiqarilishini ma'lum qildi o'quv yilini boshlash bo'yicha hozir uchta ssenariy ustida ish olib borilmoqda birinchi ssenariy pandemiya holati barqarorlashib maktablar odatiy tartibda o'z faoliyatini boshlaydi bu vazirlik va o'quvchilar uchun eng maqbul variant bo'lib turibdi ikkinchi ssenariy sog'liqni saqlash vazirligining o'zbekistonda bolalarda virus ketishi bo'yicha xulosasi ijobiy bo'lmagan taqdirda ta'lim onlayn tartibda davom ettirilishiga to'g'ri kelinishi mumkin uchinchi ssenariy gibrid ssenariysi bo'lib maktablar ochiladi maktablar ham sinf tizimiga o'tkaziladi faqat ma'lum bir hudud holatidan kelib chiqib o'quvchilarning onlayn yoki maktabdagi darslarda bilim olishi davom ettiriladi so'xda uch mingga yaqin abituriyent oliy ta'lim muassasalariga kirish imtihonlari uchun ro'yxatdan o'tdi bugungi kunga kelib so'x tumanida 2900 ming to'qqiz nafardan oshiq abituriyentlar oliy ta'lim muassasalariga kirish imtihonlariga ro'yxatdan o'tgan bu haqda axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida tashkil etilgan brifingda davlat test markazi bosh boshqarma boshlig'i barno rajabova ma'lum qilgan davlatimiz rahbari tomonidan so'x tumanini yanada rivojlantirish u yerda malakali kadrlarni tayyorlash bo'yicha berilgan qo'shimcha topshiriqlar bo'yicha so'x tumanida istiqomat qiluvchi bitiruvchilarga oliy ta'lim muassasalariga kirishda alohida 500 ta davlat grant kvotasi berilgan edi bugungi kunda tuman bo'yicha 2900 nafardan oshiq abituriyentlar ro'yxatdan o'tgan ular 500 talik davlat grantlari tanlovida ishtirok etadi barno rajabov davlat test markazi bosh boshqarma boshlig'i davlat komissiyasi qaroriga muvofiq respublikadagi quyidagi yigirma bitta oliy ta'lim muassasalariga hujjat topshirgan so'xlik abituriyentlar besh yuztalik tanlovda ishtirok etishi ta'kidlangan farg'ona davlat universiteti farg'ona politexnika in instituti qo'qon davlat pedagogika in instituti namangan davlat universiteti toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligi mexanizatsiyalash muhandislar in instituti toshkent davlat iqtisod universiteti toshkent davlat yuridik universiteti toshkent davlat sharqshunoslik instituti o'zbekiston davlat san'at va madaniyat in instituti o'zbekiston davlat konservatoriyasi o'zbekiston xalqaro islom akademiyasi toshkent davlat transport universiteti o'zbekiston davlat jismoniy tarbiya va sport universiteti toshkent axborot texnologiyalari universiteti toshkent davlat agrar universitetining andijon filiali toshkent farmasevtika instituti andijon davlat tibbiyot in instituti samarqand davlat tibbiyot instituti toshkent tibbiyot akademiyasining farg'ona filiali ichki ishlar vazirligi akademiyasi favqulodda vaziyatlar vazirligi akademiyasi namanganda kelinini urgan qaynotaga nisbatan jinoiy ish qo'zg'atildi namangan viloyati ichki ishlar bo'limi axborot xizmati yangiqo'rg'on tumanida oilaviy janjal oqibatida kelinini urgan va unga tan jarohati yetkazgan qaynotaga nisbatan jinoyat ishi ochilganini xabar qildi voqea 2020 yilning 10 iyulida sodir bo'lgan 1957 yilda tug'ilgan erkak o'z uyida 1986 yilda tug'ilgan kelini bilan janjallashgan og'zaki tortishuvdan boshlangan janjal mushtlashuvga aylangan va erkak kelinini urib unga tan jarohati yetkazgan holat bo'yicha yangiqo'rg'on tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan 2020 yil 11 avgust kuni jinoyat kodeks bir yuz to'qqizinchi moddasi 2 qismi qasddan badanga yengil shikast yetkazish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan kelinini urgan va uning sog'lig'ini qisqa vaqt olti kundan ortiq ammo yigirma bir kundan ko'p bo'lmagan muddatga yomonlashuviga sababchi bo'lgan qaynota bazaviy hisoblash miqdorining yigirma besh baravaridan ellik baravarigacha miqdorda jarima yoki ikki yilgacha axloq tuzatish ishlari yoxud bir yilgacha ozodlikni cheklash yoki bir yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi bilan jazolanishi mumkin avval buxoro viloyatining G'ijduvon tumanida yashovchi 66 yoshli fuqaro 37 yoshli keliniga shafqatsiz muomalada bo'lib doimiy ravishda zulm o'tkazgani va o'zini o'zi -uzu o'ldirish darajasiga olib borgani ayol tanasining 95 besh to'qson kuygan va u 2019 yil 20 dekabr kuni vafot etgan uchun 4 yilga ozodlikdan mahrum qilingani haqida xabar berilgandi farg'onada unashtiruvi bekor qilingan yigit sevgan qizining uyini yoqib yubordi farg'ona viloyati beshariq tumanida yashovchi yigit unashtiruvi bekor qilingani sababli sevgan qizining uyini yoqib yubordi bu haqda sevimli telekanalining zamon axborot dasturi ma'lum qildi ma'lum bo'lishicha yigit 2018 yilda sevgan qizi bilan unashtirilgan ayrim sabablarga ko'ra to'y muddati cho'zib kelingan yigitning aytishicha qizning otasi bo'lmagan biroq u buning sababiga qiziqmagan qiz turli uy yumushlarida yordam so'rab uni o'z uyiga chaqirib turgan yigit ham uning uyiga borib ishlariga yordam berib turgan yigitning so'zlariga ko'ra qiz bilan kelishmovchilik yuz bergan va yigit uni so'kkan uning so'kkanini qizning onasi eshitib qolgan va unashtiruvni bekor qilishga tushgan yigitning oilasi va mahallasidagi oqsoqollar borib bu ish uchun kechirim so'ragan biroq qiz tomon unashtiruvni bekor qilishga qaror qilgan unashtiruv bekor qilinganligi sababli tushkunlikka tushgan yigit kechirim so'rash va imkoni bo'lsa yarashish uchun qizning uyiga borgan uning so'zlariga ko'ra qizning uyida hech kim bo'lmagan yigit u yerdan chiqib ketayotgan vaqtda sigaret chekib uyning pardasiga o't qo'yib yuborgan shundan keyin u olovni o'chirib uydan chiqib ketgan uyni tark etganidan keyin u yerda katta yong'in yuz bergan o't o'chiruvchilar voqea joyiga yetib kelgunga qadar uy va yon atrof binolarga katta zarar yetgan uy egasining arizasiga binoan Besharaq tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari voqea joyiga borib holatni o'rgangan ushbu holat bo'yicha yigitga nisbatan jinoyat kodeksining 173 moddasining 2 qismi b bandi mulkni qasddan nobud qilish yoki unga zarar yetkazish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda baholash kompaniyasining hisob kitoblariga ko'ra yong'in oqibatida mazkur xonadonga 268 yuz oltmish sakkiz million so'mlik zarar yetkazgan avvalroq shahrisabzlik erkak avtomobilida o'ziga qo'shib 3 nafar farzandi va turmush o'rtog'ini yoqib yuborgandi natijada oilaning 5 nafar a'zosi ham vafot etgan toshkentda o'z farzandining murdasini yoqib yuborib so'ng uning yo'qolganligi haqida xabar bergan ayolga sud hukmi o'qildi 5 yoshli qizini urib o'ldirib so'ng murdasini o'choqda yoqib jasad yonmay qolgandan so'ng esa uning suyaklarini chirchiq daryosiga tashlagan er xotinga sud hukmi o'qildi bu haqda mening yurtim telekanalining markaziy studiya dasturida ma'lum qilindi ma'lumotlarga ko'ra 2019 yil 24 oktyabr kuni tushdan so'ng ona birinchi turmushdan bo'lgan besh yoshli qizi ikkinchi turmushidan bo'lgan bir yarim yoshli bolasining boshini hojatxona suviga solayotganini ko'rib qolgan jahli chiqqan ona bor kuchi bilan bolani mushtlab urib irg'itib yuborgan qizaloq boshi bilan devor burchagiga urilgan tabiiyki og'riqdan yig'lashni boshlagan ona esa uni o'qlov bilan urishda davom etgan qizaloq keyinchalik onasidan og'riyapti deb suv so'ragan ayol bunga e'tibor qaratmasdan uning qo'llarini yuqoriga ko'targizib burchakka turgizib qo'ygan qiz xirillab bo'g'ilib nafas olishga qiynalayotganini ko'rgan ona qo'rqib ketib turmush o'rtog'ini chaqirgan deyiladi xabarda ayolning qo'ng'irog'idan so'ng uning shar'iy nikohida bo'lgan eri sergelida ijarada yashab turgan uyida tezda yetib kelgan soat o'n yettiyu nol nollarda qizaloq olingan tan jarohatlari oqibatida o'sha uyning o'zida vafot etgan ayol eriga qamalib ketgudek bo'lsa yosh bola bilan qolib ketishini aytib qizchaning jasadidan qutulishda yordam so'ragan so'ngra ertasi kuni soat beshu nol nol atrofida bo'stonliq tumanida dala hovliga kelib er xotin jasadni o'choqda yoqgan lekin jasad oxirigacha yonmagach murdani qoldiqlarini yo'qotish uchun uni chirchiq daryosiga oqizib yuborgan qotillik o'tganidan 10 kun o'tib ona qizaloqning buvisi sabab ichki ishlar bo'limiga murojaat qilishga majbur bo'lgan qayd etilishicha o'tgan yillar davomida qotil ona shariy nikohda eri bilan rossiyada yashab ikki o'g'il farzandli bo'lgan 5 yoshli qizaloq esa buvisining uyida yashab kelgan jinoiy ishda işte sherik bo'lgan er xotin esa toshkentga qaytganidan so'ng qizchani buvisining qo'lidan o'z tarbiyasiga olgan qizaloqning buvisini nabiram qayerda degan so'rovlardan qochish va o'z aybini yashirish maqsadida ayol kompos savdo markaziga borib qizini yo'qotib qo'yganini bildirgan tezkor tergov guruhi tomonidan j n va uning shar'iy nikohda eri mf ning ko'rsatmalari shubha ostiga olinib qidiruv tadbirlariga qaramasdan farzandi bir kun mobaynida topilmaganligi sababli u qotillik jinoyati qurboni bo'lganligi gumoni asosida jinoyat kodeksining to'qson yettinchi moddasi birinchi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan oradan o'n oy o'tib jinoyat ishlari bo'yicha toshkent shahar sudida jinoyatchi er xotinga nisbatan hukm o'qildi sud hukmiga ko'ra ayolga 13 uch yilga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi uning eri esa aybsiz deb topilib reabilitatsiya qilingan hamda besh yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlangan hukm o'qilgan bo'lsada qotil ona o'z aybini tan olmagan 5 yoshli qizaloqning murda suyaklari ayolning onasiga dafn etish uchun berilgan bugungi yangiliklarimiz shulardan iborat edi bizni kuzatishda işte davom eting xayr salomat bo'ling o'zingizni ehtiyot qiling